Salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Ahmad Aliyev Qodir. Testosteron. Testosteron mushaklarimizning sifatli o'sishini ta'minlab beruvchi eng asosiy omillardan biri hisoblanadi. Asosan 30 yoshdan keyin erkaklarda umuman odamlarda testosteron rivojlanishi pasayi boshlaydi. Taxminan yiliga 2-3% ga testosteron ishlab chiqarish kamayib boshlaydi. Agar biz hayotimiz, turmush tarzimizda to'g'ri ovqatlanishni, umuman to'g'ri yashashni yo'lga qo'ysak, bu muammolardan umuman batamom yengib chiqishimiz mumkin bu muammolarni. Bo'lmasa bu videoda top 6 ta bo'lgan testosteronni oshiruvchi mahsulotlar bilan tanishamiz. Bo'lmasa videoni oxirigacha kuzatamiz. Qani nimalar ekan bu mahsulotlar? Ketdik. Ro'yxatimizda birinchi qatorda anor joy olgan. 2012-yil dunyo olimlari o'tkazgan tadqiqotlarda anor organizmda testosteron ishlab chiqarishni va sifatini oshirishni tasdiqlashdi. Bu ilmiy tajribada 60 nafar ko'ngilli qatnashdi va ular 14 kun anor sharbatini iste'mol qilishdi. Tadqiqotchilar kuniga 3 marta testosteron miqdorini tekshirishdi va amin bo'lishdiki, bu erkaklarda testosteron miqdori o'rtacha 24% ga oshganini ta'kidlashdi. Agar sizda har kuni anor sharbatini ichishga imkoningiz yo'q bo'lsa, hech bo'lmasa anorni o'zini topishga va kuniga bitta anor yeb turishga harakat qiling. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti bir haftada 2 marta dengiz mahsulotlarini iste'mol qilishni tavsiya qiladi. Ayniqsa yog'li baliq, chunki unda omega 3 kislotasi mavjud. Omega 3 deyarli hammaga ma'lum testosteronni oshirish bo'yicha chempion hisoblanadi. 2016-yil tadqiqotchilarni hayvonlarda o'tkazgan tadqiqotlarida itga muntazam yog'li baliq berib, itda testosteron miqdori sezilarli darajada ko'tarilganiga amin bo'lishdi. Asosan omega 3 ga boy baliqlar turi skumbiya, lasos, selt, forel va serdelya hisoblanadi. Keyingi testosteronni oshiruvchi mahsulotlardan biri bu zaytun moyi. Kichkina tadqiqotlar natijasida zaytun moyi voyaga yetgan sog'lom insonlarda testosteron miqdori sezilarli darajada oshishiga guvoh bo'lishgan va yana bundan tashqari shunga amin bo'lishdiki, organizmda litonizatsiya gormonini oshganini sezishdi. Bu gormon testosteron ishlab chiqaradigan hujayralarni rag'batlantiruvchi gormon hisoblanadi. Keyingi o'rinda magniy minerallarga boy bo'lgan poliz mahsulotlari ismaloq va karam joy olgan. Bu mahsulotlar ham albatta testosteronni ishlab chiqarishni yaxshilashga katta yordam beradi. 2011-yilgi tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, 4 hafta sportchi va kam harakat qiluvchi erkak shu mahsulotlarni iste'mol qilishdi va shunga amin bo'lishdiki, ikkala erkakda ham testosteron ishlab chiqishi juda faol edi. Sportchida esa kam harakat qiladigan erkakka qaraganda ancha faolroq edi. Yana magnitga boy boshqa manbalar bu loviya, yasmiq va yong'oqdir. Ro'yxatimizda keyingi o'rnida zanjabil joy olgan. Zanjabilni odamlar asrlar davomida tabiiy davolash usullarida qo'llashgan va hozirda 2012-yildagi zamonaviy tadqiqotlarda testosteron miqdorini oshishini ko'rsatdi. Tajribalar davomida zanjabilni muntazam iste'mol qilganda 75 yoshli erkakda ham testosteron darajasi oshganini sezishdi va yana 2013-yildagi kalamushlardagi o'tkazilgan tadqiqotlar natijasiga ko'ra atiga 30 kun ichida testosteron juda yaxshi o'sishga guvoh bo'lishgan. Ro'yxatimizda keyingi o'rtada ustritsa joy olgan. Do'stlar, bu so'zni o'zbekchasini topolmadim. Agar siz bilsangiz, kommentariyada qoldirishingizni xohlardim. Har bitta kommentariyani erinmasdan o'qib chiqaman. Ustritsa tarkibidagi sink moddasi boshqa vitaminga boy oziq-ovqatlarga qaraganda eng yuqori o'rinda turadi. Sink nima o'zi? Odam organizmidagi har xil kasalliklarni oldini oluvchi, eng muhimi testosteronni o'ldiruvchi barcha omillarni to'xtatuvchi gormon hisoblanadi. Bu sink moddasini boshqa dengiz mahsulotlarida ham uchratish mumkin va yana qizil mol go'shtida, parranda go'shtlarida va yong'oqda ham qisman mavjud.
va yana bulardan tashqari testosteronni oshirish uchun bo'lgan qo'shimcha omillarni aytib o'tishim lozim deb hisobladim. Bular qanday omillar? Umuman aytganda eng muhimi desa ham bo'laveradi. Ya'ni tanangizga ortiqcha vazn yig'maslik, ortiqcha yog'lardan qutulish, keraksiz mahsulotlardan voz kechish, muntazam sport bilan shug'ullanish va yetarlicha uxlash, har qancha stress holatlarida uzoq qolib ketmaslik. Bularning hammasi testosteronni oshirish uchun bo'lgan eng muhim omillar hisoblanadi, do'stlar. Bo'lmasa, ma'lumotlarim foydali deb hisoblagan bo'lsangiz, albatta like bosishni unutmang. Bugungi aytmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Sizlar bilan Ahmadaliyev Qodir bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.